Koreyada juda mashhur bo'lib ketdingiz. Eng qizig'i O'zbekistondan bironta odam sizga bog'lanib yoki qanaqadir takliflar tushdimi, intervyu takliflari? O'sha kinoni, filmlarni joylashtiradigan editlar deydi, shulardan keldi. Misol uchun men o'zim ham xohlab bir ikkita mashhur blogerlarga yozdim. Pul so'rayapti-da, $500-600 pul so'rayapti mendan. $500-600 endi berish masala emas, endi baribir hamda aziz estet. Biratanga yozganman, shunday Koreyadan ketishdi ekan, shu payt Toshkentga boraman, ko'rishaylik deyapman. Soat 11da telefon qilyapti. "Uka, qaytasiz?" deyapti. 11da o'ylang, misol uchun kimdir uxlaydi, kimdir uxlamaydi. Brat shunday kelyapti-da, manzil tashlayapman, shunday kelyapti, ko'rishamiz. Haqiqiy moshni brat ham bor. Hazil emas, seriozli. Keyin Jasur akam oldiga boraman, Jasur coach. Jasur akam ham moshni poddeshka qiladi hozir ham, misol uchun eng o'sha hurmat qiladigan bloger, o'sha insonlardan O'zbekistonda ikki kishida hozircha. Keyingi videoda Azizbek akamlar bilan borib zalida bir kun birga shug'ullanib ko'ramiz. Qani MMA qanchalik qiyin ekan, bir qator o'zimizdan boshimizdan o'tkazib ko'ramiz. Poddeshkada bo'lamiz.